Mashq holat hozir gruntovka holati. Ko'ryapsizlar, yirik bo'lgan. Bularning ustiga yana bir qator solinadi mayini. Ko'ryapsizlar, ustalar qarab turibdi. Bir kunda 1000 kvadratdan oshiq bo'lgan joylar. Ko'ryapsizlar, o'tlar bo'lgan. Yo'l ochilyapti zavod yo'lida. Bu yerda tayyorlab turib gruntovka tashalib, qarang. Buni tagida mana Ashin tagida mana paket turibdi. Ko'ryapsizmi mana? Paket solingan, tuzi sepilgan va shu o't orasidan o'tlar umuman chiqmaydi. Garantiyali qilib berishadi. Ko'ryapsizlar, tayyorlangan joyimiz hamma xizmati ichida, ya'ni mashina, ustalar xizmat qilishib, asfalt mashina qilib bolalar kelishib bir kunda 1000 kvadratgacha bo'lgan joyda yayib ketishadi. 24 soat asfalt yayish xizmati bor. Ya'ni 24 soat 20 ta bola asfalt yayib sizlarga xizmat ko'rsatishadi. Farg'ona shahar ichi butun vodiy bo'ylab yurib asfalt yayishaveradi. Like bosib video tarqatilgan telefon nomerlari turibdi, aloqaga chiqinglar. Mana shunaqangi asfalt xizmatlari kimgadir kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Men nomidan sizlarga yana ham chegirmasida ishlarni bitkazib berishadi.